Assalomu alaykum sport muxlislari. Pozitsiya nomer 1 kanaliga yana bir bor xush kelibsiz. Kanalimni yangi kuzatuvchilari bo'lsa, albatta obuna bo'lgan holda ko'rishingizni tavsiya qilaman. Zero oldinda qiziqarli videolar kutmoqda do'stlar. Boringizga shukr. AQShning Oklahoma shtatida bo'lib o'tgan boks kechasida afsonaviy Muhammad Alining nabirasi Niko Ali Walsh boksda 4-chi g'alabasiga erishdi. 2-chi o'rta vazn toifasida Muhammad Alining nabirasi Nikoli Ali Walsh hamyurti Jeremy Yegerni mag'lub etdi. Ali jangning 2-chi raundida raqibini nokaut yoziga mag'lub etdi. Shu bilan Alining janglari soni 4-taga yetdi va 4-tadan 3-tasi nokaut bilan yakunlandi. Ma'lumot o'rnida aytishim kerakki, Niko Ali Walsh 11-iyulda 2000-yilda tavallud topgan Muhammad Alining nevarasi Laylo Alini tanisangiz kerak. Laylo Alining emas va boshqa qizining o'g'li hisoblanadi. U professional boksni 2021-yilda avgustda birinchi jangini boshlagan, debyut jangini. Nima deb o'ylaysiz do'stlar, bobosi kabi Ali Walsh ham o'zini ko'rsata oladimi? Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring.